Assalomu alaykum. Aka-uka katta ishqibozlari, xonadonlar, uydagilar, balla hamma yaxshimi? Allohimga hamd sanolar shukrona olsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salomlar bo'lsin. Qo'qonimiz bozorini uchta adash gullatyapti. Mana borgan sari bu o'yinchoqlar yo'q edi, suvlar yo'q edi. Har xil narsalar chiqyapti. Odamlar olib chiqib xursand bo'lyapti. Yakshanba Qo'qon bozorida shunaqa narsalar chiqyapti. Bitta bozor guzatara qush bozori. Mana qush bozorlar bitta ko'ring. Ana mashalloh, qiyonlar nechi puldan bular? Malades, bozoringiz bersin, gap so'z yo'q. Mana hamishok mana. Hamishoklar mana, hamishoklar. Mabodo kerak bo'lsa hamishoklar bor. Qushlar mana. Va adash tarafda ham olib qo'yaverasan, keyin hozir mana yerda olib. Mana qushlar. Ana uni qarang qushlarni. Adash tarafda oling, men ungacha gapirib turaman. Akalar, kimgadir qanaqa qush kerak bo'lsa, kelib atasilar karib qafaslarga solib, chiroyli qilib, moda nar deb yerimni olib ketishaveradi. Bemalol. Qalaysiz? Ya qalaysizlar? Tuzukmisizlar? Ishlar yaxshimi? Bozorlar adash. Boringizga shukur. Lakma bosoringlar, gap yo'q. Bozorda qarang, gullaganni nevaralar olib chiqib, bolalarni olib chiqib xursand bo'lyapti. Bolalarga shukur. Bu qushlarni popugaylar. Egalari qaysi? Nechi pul pari? Narmoda 100 ming, 150 ming, ha? Bozoringiz bersin, gap so'z yo'q. Endi mana popugaylar, kanarikalar, yana popugaylar. Endi mana dahshatlari ekan mana, dahshatlari ekan mana. Popugaylar, dahshatlari mana. Kanarikalar, popugaylar. Mana shu nevaralar olib chiqib, opoqlar aka, uydanglar, vallahi o'zi yaxshi. Opoqlar nevaralar olib chiqib, yakshanba kuni turuni opoqajon turing. Yakshanba qush bozor, baliq bozor, gul bozor deb olib chiqishadi. Alloh rozi bo'lsin opoqalardan. Tanjonlar sog' bo'lsin. Mana Amida, amadinkalar, mana amadinkalar. Anaqa qushlar hali nima deydi? Ne adudishka deydimi? Mana popugaylar, mana popugaylar, mana popugaylar. Yana uni qarang. Popugay hamki paypoqlari qaytarilgan, qanotlari qaytarilgandan ekan. Mana yana popugaylar, mana. Mana popugaylar, mana. Mana popugaylar. Amadinkalar, kanarikalar, hamma qushlardan bor, hamma narsa chiqibdi. Odam bugun ko'p. Qo'qonimizni bozori gullayapti. Mana shunaqa gullab, zo'r narsalar kelsa, odamlar chiqib olaveradi, xudo. Qo'qonimizni bozori gullaversin. Bular nechi pul pari? Bular pari. 250 ming. Bozoringizni bersin. Mana buni qarang, bolalar xursand bo'lganini, Xudo bergan ne'matlarni xursand bo'lganini qarang. O qarang, amadinka. Mabodo agar yoqib qolsa, quloqlaringga bemalol murojaat qilasan, endi amakimdan bitta duo olamiz. Videolar bilan rahmat deb lak deb bosaveringlar.